25% boshlang'ich to'lov bilan любой avtomobilni olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Jetavr avtosalonidagi bahorgi aksiyalarim davom etadi. Narxlar juda ham qulay. Assalomu alaykum, birodar, charchayapsizmi? Ochig'i nima desa bo'ladi? Haligi yangilik bo'lsin, Navruz bayramiga bir boshqacha yangiliklar bo'lyapti, obunachilar. Ochig'i tushunib bo'lmayapti. Xo'p, Bestin Honji avtosalonidamiz do'stlar. Jetavr avtomobillarni asosan 25% to'lov bilan olib chiqib ketsa, bu Aylis modellarimizni aka bir примерно 25 million, 30 million bilan ham Maşina narxi, okey, 20 bin dolar bo'lsa, bunga maşina nomlariga chiqadigan bo'lsa, avtokredit, avtokreditda boshlang'ich 15%, agar 25% to'laydiganlar bo'lsa, bitta pasportga ham hal qilamiz, okey. Yaponiya brendi Nissan bilan hamkorlikda ishlab chiqarilgan, okey. Monza Onix larda ajali deydi-yu. Shu O'zbekistonda. Hozir shularni qotilishi bo'ladi. O'ldirib yuborgan mana shu mashina bo'ladi. Hozir 20 bin dolar deysizmi? Maşina narxi 20 bin, atmosferni, ya'ni o'zimizning sharoitga zo'r tushadigan motor bor, 1.5 atmosferli motor, 116 ta ot kuchiga ega. Ko'rasizlar, lyuklari bo'ladi, multirul, Tesla monitor, aka, takoy 160 ham bor. Oldi, yon, orqada nima kelyapti, nima qo'yapti, hammasini sezib ko'rib turasizlar. Orqada patronik datchiklari bo'ladi, aka. Aylus Shine. Aka, bularni oldin nech pul sotilgan, yangi kelganda? Aka, birinchi 26 ming sotganmiz, hozir endi narxlar juda ham qulay. 20 mingga berib yuboramiz, aka. 20 mingga qora va oq svetlari bor. Eng qizig'i, ko'pchilik Xitoy unaqa, Xitoy bunaqa deb kommentariy yozasizlar. Xitoy eng kamida 5 yil garantiya beradi. Avtomobillarga 3 yildan 5 yilgacha, elektromobillarimizga 8 yilgacha kafolat beramiz, rasmiy. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, me'da qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul xolis qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman degan akalarimizga samimona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga mana bunaqa rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valsherbi baba, Panterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Ustalar, servis, hammasi bor, aka. Masalan, bu avtomobilga 3 yil yoki 100 ming kilometr, motor, korobka, elektr tizimi, 3 ta qimmat narsasiga garantiya bor. Ko'rasizlar? Ho, akalar. Kurgoy tonirovkalar bilan juda o'ziga xos turadi. Qora svetmi yoki yoki? Bu qora svet, aka. Pastida. Ko'rasizlar? Bu atmosferni motorligida shunaqa svet ishlatilgan, oranjvi. Xohlasanglar shuni okasi bor, atmosferli motor. Xo'p. Narxi 2000 dollar ranjisa qiladi. Ya'ni 22 mingga Trekkerni bu ham qotili desak bo'ladi, aka. Trekkerga konkurent avtomobil. Hozir Trekker bilan bemalol, a? Raqobatdosh, mana shu. Raqobatda shu sinfga to'g'ri keladi, ikkalasi konkurent sifatida. Xo'p, mashin. Buni narxi nechta pul? 22 ming. Agar 22 mingga ozgina qo'ysanglar, turbina varianti bor. Panorama tomlari, kamerasi 540, teglarni ham olib beradi, aka. Ularga ham propandi bexijolat qo'yaverasizlar. Garantiya saqlanib qolinadi o'sha. Bu atmosferni. Bu atmosferni, bu turbina. Ha, oldidagi mana jabralarda farqi bor. Farqi dizaynda, ichida ham funksiyalari bor. Bitta ichini ko'rsatinglar, aka. Mashina keng, multirul kutib oladi sizlarni. Italyanski Alcantara, panorama tom, 540 gradus kamera, bunda ham Tesla monitor, Mercedes deflektorlar bo'ladi, aka. Mashina nima deyapti? Mani hayda olib chiqib ketyapti. Bo'ldi, всё. Xullas, nimaki qulaylik bo'lsa, hammasi bor, full paket. Eng full paketi. Bu anu Dark Moon Blue, shunaqa svetmi, aka? Bumi? Yo, qoram. Bu qora endi. O'ziga xos ichida zarlari bor-da, yaltirab turadi. Haligi yaqindan boshqacha ko'rinadi-da. Boshqacha, aka. Tashqariga chiqsa undan ham boshqacha ko'rinadi. Atigi 4 litr shu Dongfeng brend ostida ishlab chiqarilgan, faqat boshqa model. Fengon gibrid, plug-in gibrid, atigi 4 litr yoqilg'i sarflaydi, aka. 7 kishili. Bu boshqa boshqa dunyo. Bu umuman boshqa dunyo. 5 litr rasxodmi? Buni rasxodi, aka, 3 litr ham yuvotdi, 4 litr ham, 3.5 ham. Olganlar to'g'risi juda ham eng xursand mashina mana shuni olgan kunidir. Ha, qo'lli bak bilan, okey, bu. Qarang, 60 tali bak bo'ladi. 60 litr benzin qo'yasiz, 1000 km yurasiz. Toza tok 9 da shuni rejimni o'zgartirasiz. Toza tok 9 da 100 km. 100 plus
1000. 1100 on. 1100 kilometr. Toshkentdan Xorazmgacha. Oho. Yo'q. Mana shu narsa. Toshkentdan Xorazmgacha. Akalar, barchada hali denglilar bo'ladi, aka. BYD da qaysi mashina konkurent bo'la oladi? Menimcha bunaqa 7 kishilik mashina, bunaqa tartibda ishlaydigan menimcha O'zbekistonda konkurenti yo'q. Eng ko'p sotilayotgan plug-in gibrid. Buni narxi nechta bo'ladi? Buni narxi hozir kunda aksiyada, bahor aksiyasida 381 milliondan tashkil etadi. Bunga ham 15% boshlang'ich to'lov, 25% boshlang'ich to'lovlar bilan olib chiqib ketsanglar bo'ladi, aka. Xo'p, mana savollari. Bu dollarda premiyani qancha bo'ladi? 30400, 30500 atrofi dollarga chaqsa to'g'ri keladi. Bu mashina menga kattalik qildi, 5 kishilik ham bo'ladi degan gibrid ixlosmandlar uchun Isuzu Huge. Hoppali. Lekin shu mashinaning saloniga, aka, ishoning boshqacha qiziqaman. Mana shuncha birdan eshikni ochib berdim, aka. Salonni ko'ring dedi. Shu yorvora ishini. Full paket. Bu ham 5-6 litr yoqilg'i sarflaydi. Mashina idealni. Bu ham Yaponiya brendlari bilan sammaysin, Nissan bor-ku. Match dvigatel turibdi. Akalar, salonni yana bitta ko'rsatib qo'ying. Bitta o'tiring, aka. Shu qiziqdim-da, ishonasizlarmi? Gap yo'q lekin. Hop. Ko'zalarni qaranglar, svinasini. Yangi mashinada hidi boshqacha bo'ladi, aka. Yoqadi odam. Boshqacha. Hammamizga nasib qilsin shunaqa hidlar. Bularning narxi nechta bo'ladi, aka? Narxi hozir 375 million, aka. 375 millionga shunaqa komfort menimcha yaxshi variant. Oy, malatsi. Xo'p, bu gibrid ha? Bu gibrid tokka qo'yilmaydi, ammo tokka qo'yiladi. Toza tokda o'zida ham yurardi-yu, bu toza tokda o'zida yurmaydi. Generator hisobiga o'zini samozaryad qiladi oldi. Agar buni oldi kattalik qotdi deganlar uchun maxsus Porsche dizaynida ishlab chiqilgan Tibishevo gibrid. Oho, akalar. Aka, nima deyapti? Men buni ko'rsang, nima deyapti men? Nima deyapti? Sifatni qarang, sifatni qarang, aka. Og'iradigan joy, aka. Seriyozni. 3 litr rasod qiladimi shu? 3-4 litr yoqilg'i sarflaydi, aka. Ja bossanglar 5-6 taga chiqishi mumkin. Nu, hamma joy radar. Shu rasxodda yurasizlar, aka. Aka, buni gibridning narxi nechta pul? Gibrid 375 million. Buni gibrid emas varianti ham bor. Unda ham, bunda ham massaj tizimlari bor. Boshqa mashinalarda yo'q, o'ziga xos 5 xil massaj ham qo'yadi, aka. Hoppali. Uylanmaganlarga zo'r deb, aka. Ha, massaj qiladi. Endi uylanmaganlar qiynalib yurmaydi, massajchani yoqadi. Xo'p, bu yangilangan komplektatsiya, aka. Bu eng oxirgi chiqqan, aka. Qarang, Lamborghini ga o'xshaydi ichlari. Svetlari, aka, mana bunda o'roqdan ko'rsanglar, kechqurunda yongan. Fosforlari bor. Tako istoriyalar Instagramga shunda snimat qilsanglar, rekka chiqasizlar, qolasizlar, всё. Xo'p, bu gibrid, endi sizlarga, aka, avtomobilni dvigateli haqida ham ma'lumot beramiz. Mana orqa dizayni. Bu dizaynni qarang, aka, вообще. Sportivniy avtomobil. Haqiqiy. Aka, nechta pullar bilan olib chiqib ketsa bo'ladi? Mashinani, aka, bitta kalkulyator ko'rib beringmi? Shu Xitoy joyiga. Sizning kanalingiz uchun maxsus deydi, premyera. 375 million mashina narxi bo'ladigan bo'lsa, ko'paytiramiz. Bitta pasportga hisoblab beraymi? Sug'urta, hamma xarajatlari bilan 100 million, 105 million atrof chiqadi, aka. 105 million so'm. 100 million, 105 million atrof chiqib qoladi. Aka, ayollariga 8 martga tuhfa qilmoqchi bo'lganlar yoki Navro'zga, mana bu rang o'ziga xos bitta qolgan. Hoppa. Nima deyapti rang? Zakazga keladi-da buni, sa, aka. Aka, bittaga bitta. Navro'z oldi. 8 martga oladigan joy. Buni narxi 25 million undan farq qiladi, ya'ni 375 million emas, 350 million tashkil etadi hozir. 350 million. Mana, buniki endi skromniy qora. Boshqa rang ishlatilmagan. Bard ichida haladenli 360 panorama tom, multirol, mers deflektor mana. Bunday qilsanglar ochiladi, bunday qilsanglar yopiladi. Lekin qizili ham boshqacha turar ekan, lekin qizilini orqasini qarang, orqasini, aka. Hoppali. Akalar, orqa dizaynni qaranglar. Buni narxi nechta pul dedingiz? 350 million. Benzinda to'liq harakat qiladi. Eng hado yumshoq mashina deb tan olingan. 1.5 turbo motor, 197 ta ot kuchi, 4 poshinli, aka. 3 yil garantiya bunda ham bor. 3 yil garantiya. 3 yil garantiya bor. Xo'p, buni oqi ham bor.
Bunu oq sveti oq sevadiganlar uchun, oka. Oq nima deydi? Oq ham akili boshqacha. Endi kimgadir oq yoqadi-da, oka. Oq kimgadir yoqadi. Bular hammasi Dongfeng brendi ostida ishlab chiqargan. Odam tashiyman. Zo'r variant qilib beringlar deganlar uchun Glory mana. Glory. Tayyorlik oka bu. Bu 7 kishilik oka, ozroq bo'lsa 8 kishi ham o'tiraveradi. Mashina ne deyapti? Yumshoq bo'lsa, yumshoq mashina. Atmosferli motor oka. O'zimizda jaydar motor. Mana. Mexanikalik akalar ko'rayotgan. Mexanikaning kayfini bilgan biladi, bilmagan hali ham endi o'rganib ko'radi. Nalik boksabat qilib, a, yuraman deysiz. Ha, boshqachada. I, ha, sidini ko'tariladi, aka bu. Sidinasi ko'tariladi. Lekin kujini sidini akalar. Pulichi aka buni. Puli arzon, juda ham arzon, aka. Nechi pul? 202 million. 202 million. 202 million bonuslari bor, aka. Bonuslari bor. Shunda bir meni 18 ming atrofidami? A, kursga chaqsa shunaqa 16200, aka. 16200. Keling, aka, men buni ko'rsatinglar. Sizni hamkasb chay deydigan A60 Max. Bunda massaj jiccha ko'proq. 5 xil qilmaydi, 6 xil qilmaydi, 7 xil qilmaydi, birdan 8 xil massaj qilib qo'yadi sizlar. O'tirib qo'ysa bo'ldi. O'tirsalar bo'ldi, aka. Bu ham Nissan bilan Samsung ishlab chiqargan, takoy Alcantara la ishlatilgan. Ko'rasizlar, aka. Atigi 6 litr dalni yo'lga rasot qiladi. 6 litr? 6 litr. Qo'shingizchi. Voy gap yo'q. Akalar 100 kilometrga 6 litr benzin rasot qiladi deyishdi. Zo'r mashina, aka. Narx 26 ming edi? 26 ming. Birinchi kelganda 32 ming sotilgan. Hozir bahori aksiya ketyapti, aka. Masalan, 5 ta oilasiga qaraydigan bo'lsa, eng kattasi T99. 5 kishilik 2 turbina motor, 224 ta ot kuchiga ega Range Rover uslubida ishlab chiqarilgan. Range Rover. Range eslatadi, aka. Restyling variantida bu. Bunda avtoparkovka, avtostop, palasa ushiydi. Eng full paket, slipo zona yonida mashina kelayotganda 360 dan tashqari. Endi shu gabaritga 7 tadan 11 ta, 10 tagacha rasxot qilyapti. 7 litrdan 11 litrgacha. Endi bular Euro 6-yu. Kam yoqilg'i sarflaydigan mashinalar turiga kiradi. Bu gap yo'q. Ular narxi yo'q-ku? Narxi hozirgi kunda 43 ming. Buni ham o'sha variantda hisoblab beramiz, aka. Bitta pasport evaziga, bitta pasportga hal qilamiz. Kelsa bo'ladi. Bo'ladi. Salonni qarang-a, akalar, vabshi akula kattaligini qarang-a, vabshi. Saloni bir qarashda Merslarga o'xshaydi, aka. To'g'risi. Takoy kojalari ham sifati baland, ancha Alcantara. Va narsani ham qarang, nimani? Aqua printlarni, vabshi dahshat bo'lamiz. Aqua printlari ham bu mashinada ishlatilgan. Bundan bitta pozitsiya past, ya'ni ukasi deydi-ku, bitta oilada, xo'p, ukasi hisoblanadi. 5 tun smart biznes avtomobil, Telly 5. 5 tun Telly 5 eng ko'p sotilgan 5 tun oilasidagi avtomobil. 1.5 turbo motor, 170 ta ot kuchiga ega, 5 kishi uchun mo'ljallangan, trekkerdan 7 cm uzun, 5 cm keng, panorama tomlari bo'ladi. Climate controli, cruise control oka, podogrev sedeni 360. Narxi ham zo'rda, aka, 25 mingga shunaqa idealni mashina. 25 ming? 25 ming, aka. Akalar, 25 ming dollar. Bu ham aksiyada, aka. Boshida 32 ming sotganmiz buni. To'g'risi, men o'zim 3 yildan beri ishlasam, shunaqa narxlarda ham sotganmiz, aka. Masalan, qorasi ham ichi bir xil bo'ladi. Qorasi sal bagatiro turadi. Menga qora yoqadi, aka. Qarang. Misol uchun menga qora yoqadi. Qora avtoritetda, baba. Mashinaga propan bemalol o'rnatsanglar bo'ladi. 3 yil garantiya saqlanib qolinadi bunga. 3 yil garantiya saqlanib qolinadi. Zapchasi bor. Zapchas, servis, ustalar hammasi bor. Xullas, avtosalondan olingan insonlarga hammasiga sotiladi. Hammasi bor. Aka, 5 tun oilasida hozir eng katta aksiya B70 ga ketyapti. 33 ming, 35 ming sotilgan 50 ta liftback sedan. O'zi yuradigan. Cruise control'ni yoqib qo'yasiz. Ketaveradi. 28 mingga nima deyapti, aka? Malibu'dan ancha aqlli. Motori nemetski Volkswagen bilan Samsung ishlab chiqargan, podveskalari Toyota bilan, aka. Shunaqa yumshoq, test drive qilganda o'zlaringiz guvoh bo'lasizlar.
Minik kurusu, uzları. Ha, okey. Bu hoz atmosferli motor ha ki? Bu turbina motor. Turbina motor. Küçlü tortadı. Bunun yüzü 70'te ot küçü. Orası poli tabloda ibaret içi. Açık çay yok. Yaşa orası böyle. 28 milyon okey, bas vora diyen cay ile gel. Hop, hakele 28 milyon olur. Bu 1.5 turbina var yani, ki? 1.5 turbina, 170 ot küçü, Euro 6 boyunca işlep çıkarken. Korasyen bozu gel hoz, karayın. Şu da başkaçı. Korasyen şu 1.5 ligi. Bunu ikkiligi hem var, bana kora variantı da ikkilik. Avtoparkovka koşulgen, işlerge Alicantara işletilgen. Bunda balon razmenin korvasız. 18 bunda 19 bo'ladi. Yani kattaroq bo'ladi bunda. 2 tur bo'ladi. Buni narxi necha pul? Buniki full bo'lgani uchun 33 ming atrof chiqadi. Bu 28 ming. 28 ming. Xitoy kalkulyatorsiga bitta tushib berasiz. Okay. Necha pul bilan chiqib ketadi? Okay, pulim endi. Bu nima? Qaysi birini? Buni buni. Shuni o'ring, 2 litrligini. 2 lig, ha? Dokuz milyon atrofidan çıkarsa bo'larkan, bitta pasportni o'ziga. 9000 dolar atrofida. Shuni olib chiqib ketinglar. Bitta pasportni. Shuni olib chiqib ketinglar, okey. Necha yilga hisoblaysiz? Bu 4-5 yilga hisoblaymiz. 4-5 yilga. 4-5 yilga oyma-oy bo'lib berasizlar. Xo'p, endi mana model lekin boshqachada. Manbimi? Ha, shu. Hatchback. Menga to'g'risi, qarang, dizayn yorib qo'ygan, to'g'ri? Dizayn boshqacha. Chinni ko'rasiz. Salonchi, salon, aka. Xo'p, mana salonlari o'zincha qorong'ulik, eng sifatli narsalar ishlatilgan, Alicantara, avtoparkovka 360, climate control 90, panorama tom, slipoy zona. B70 ni hatchback variant, na sedan, na crossover, o'rtasi deydi-ku? O'rtasi. Sifatda bu asosan. Sifat. Puli qancha bo'lan? Puli aka hozir 36 ming atrofi chiqadi. 36 ming dollar atrofida chiqadi. Bu 2 litrli turbina variantı aka? 2 ligi. 225'te, 225'te ot kuchi endi boshqacha kayf beradi aka. Mali buni olib qo'ygan. Bu ham, men ham. Mali buni oladi. Xohlasanglar videodan keyin surishib ham ko'raveramiz, farqi yo'q. Mali bu sporlar bemo, kelaverasizlar, kela. Behijolat. Xullas, shoxlargacha bor. Silifoy zona bor, do'stlar. Xullas, umuman ikkilanishga hojat yo'q-da, shu mashinani mana oldidan ham bitta ko'ringlar. Boshqacha. Puchi, okey? Bu Skyway gibrid. Bu ham tokka qo'yiladi, boyagi tartibda ishlanadi. Toza tokda ham o'zida yuradi, benzinni ham o'zida yuradi, okey. 1200 km bemalol yursanglar bo'ladi. Seriyus. 1200 km. Hozir plug-in gibrid. Baki nisalik buni? Buni baki, okey, 58 atrof chiqadi. Xo'p. Grubi 60'da desa 1000 km yursanglar bo'ladi, deb bemalol. Dizayn. Bunda o'ziga xos yomg'ir yoqqanda, o'zini o'zi zashta qiladi. Ya'ni suv kirmaydi mashinaga. Shunaqa narsalari ham bor. Funksiyalar o'rnatilgan. Salonni qarang, o'g'a vashi. Rangi yoqadi demak. Dizaynni qarang. Ko'z tegmasin, akalar, ko'z tegmasin. Bunda funksiya juda ham ko'p. Agar gaplashadigan bo'lsangiz, telefoningiz zaryadi ham yetmaydi, vaqt ham o'tib ketib qoladi. Bunda funksiya ko'p, kelganda tanishtirib beramiz, o'g'a. Pulichi, o'g'a. Narxi hozir kunda bunga ham bahorga aksiya. Bahorga aksiya 1200 km yuradigan mashina plug-in gibrid Skyway necha pul deb yozsalar mana shu kanalda biz bahorga aksiya narxini aytamiz. Aksiya narxini. Oldingi narxi necha pul bo'lgan, okey? Birinchi 42 ming sotilgan, okey. Hozirgi narxi boshqacha. Etilmaydi hozir. Telefonga murojaat qilsanglar, mana shu videoni tashlanglar. Xo'p, xabarni beramiz, okey. Mashinaga bitta ishqim ketdi, okey. Qaysi biri? Foton. Foton. Yo'l tanlamas, 4 ta balon aylanadi. 2 turbina motor turibdi. 250 ta ot kuchi, okey. Endi bu boshqa dunyo, to'g'ri. Boshqa dunyo. Vabshe boshqa dunyo. Tog' poqqa chiqadigan insonlar endi o'zlarini ichini ham ko'rsanglar. Hoppali. Sifati ham qarang, okey. O'zini paroglari bo'ladi. Shunda oyog'ini qo'yasizlar. Shunda o'tirib. Yo, bismillah. Ketaverasizlar, okey. Hoppali. Salonni ham ko'rishingiz mumkin. Tepadan tushayotganda muvozanat saqlab ketaveradi. Lekin o'zini o'zi saqlash stabilizatori kuchli bo'ldi. Buni pulchi. Narxi hozir kunda oka 46 ming atrofi chiqadi. 46 mingga, masalan, buni konkurentlari juda ham qimmatda O'zbekistonda.
salonni ham qarang-da, aka. Balon ichli, aka bunda. Bunda aka, qarang, mana. 265, 60 ga 18. 18. 60, yumshoq-da balon ham o'zi. Zavod tomonda. Nima do't? Xullas, bu yerdagi shashlik qo'ralar-a, aka. Qalk kiradi, aka. Hammasini sovib qo'yib. Vabshe, yayraversin-da bo'ladi. Shunaqa variant. Buni ham kredit qilib olib chiqib ketsa bo'ladi. Buni ham qilib beraveramiz, aka. Mashina tayyor, yengil. Xullas, umuman ikkilanishga hojat yo'q. Kelasizlar, xo'bmi, sizlar qaysi avtomobilga kerak bo'lsa, aloqaga chiqsangiz, batafsil sizlarga ma'lumot berishadi. Dashing ham bitta shunday ko'rsatib o'tib ketaylik, aka. Bo'ldi, aka. To'g'ri yuramiz. Dashing avtomobili bu tomonda, do'stlar. Birinchi oxirgacha ko'rayotgan insonlar kommentariyada bitta plus yozib qoldirsangiz, o'zi bittada tushunamiz. Sizlar so'ragan avtomobil video davomida chiqib qolishi aniq, do'stlar. Xo'p. Qarang, aka. G-Tour Dashing 1.5ligi MPI motor. MPI motorga 1 litr yoqilg'i benzin sarflamasdan faqat gazingizda ham yursanglar bo'ladi. Dashing 1.6 o'z yuradigan mashina deb tanilib ketdi, uje Instagramda bomba bo'lib ketdi, to'g'risi. Bo'ldi. Full paket 1.6 197 ot kuchi, cruise kontrollari adaptivni bo'ladi. Bu bunga ham gaz o'rnatsa bo'ladi, garantiyadan chiqmagan. Propanmi yoki metan? Endi propan yaxshiroq sifati, oktani baland hisoblanadi, aka, biz shuni tavsiya beramiz o'sha. Buni nechib bilasiz, aka? Narxi hozir aksiyada 337 million, 380 million. 337 millionga 380 million. Xo'p, salonda o'zgarish bor. Akalar, salondagi farqini sizlarga bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Bunda sal salon prostoriroq. Sal prostoriroq, redline uslubida ishlangan, aka. Dizayn ham o'ziga xos lekin. O'ziga xos, boshqacha. Ha. Qaysidir odamlarga shunaqa dizayn yoqadi. Qolganlarga mana bunaqa dizaynda ham maslahat beraveramiz, aka. Jitcha ustiga pul qo'ysalar, mana bunaqa jitcha qo'shasizlar. Qo'shasizlar, komfortni his qilasizlar, siyo. Akalar, bu boshqa dunyo. Boshqa dunyo. Xullas, bularni ham kelib, bir kunni o'zida, ha, aka, 2-3 soatda ishlarni bitkazsa, aka, naqdga bo'lsa, bir soatda ham hal qoramiz. Agar kredit yoki halol nasib bo'ladigan bo'lsa, aka, bir kun grubi vaqt ketadi. Primerni qancha bir 7-8 minglar bilan olib ketsa bo'ladi? Bo'ladi. 7-8 ming bilan amallaymiz, aka. 7-8 ming bilan yetadi. Xo'p, jetavor. G-Tour X70 ham bormi? X70imiz mana, aka. X70 restyling 7 kishilik. Ko'rgan bo'lsanglar, buni Sauzes DX8 degan modeli ham bor. Bu 323 million. 323 million bo'lsa, mana bu 202 million edi. Hozir aksiyada, aka, 290 million. 290 million. Mana aksiya. 290 million shunaqa aksiya bo'ladi. Xo'p. Sauzes. Yaxshi. Kela, buni ham bitta ko'rib qo'yina. Isuzu do'sti bor bunda ham. Bor. Bu gap. 290 millionga 7 kishilik bunaqa konkurent bo'lmasa kerak boshqa salonlarda. To'g'risini aytaman, kela. 290 million, 290 millionga zo'r variant. Kim uchundir qimmatroq, kim uchundir Captiva'dan kattada, aka, Captiva'dan katta. Yangi Inamarka'da. Mana, 7 kishilik gapim isboti bilan. Mana. Podgonniklarni ko'tarib olib, ketaverasizlar. Yo'q. G-Tour ketdi. Buni ham shu poyezdsiz yo'llar bilan ham olib chiqib ketsa. Hal qilamiz, aka. Telefon qilsanglar, batafsil ma'lumot gaplashiladi. Lekin mana bu nima bilan, aka, orqa dizaynlar deyarli bir xil ekan. X70 restyling. O'xshab ketadi, aka. O'xshab ketadi endi. Diskontlar. Bu 6-chi farzandlar. Salonlari endi bunda. Bunda qishki rejimlari bo'ladi boshqa. Qo'shilgan. Zo'r. Bakov kattaligini qarang, aka. O, gapi yo'g'i. Xullas, kinoteatrda monitor. Akalar, qaysi avtomobil qoldi? Ha. 70 plus G-Tour X70 plus modeli qoldi. Bularni nechib bilasiz, aka, tushib qoldimi? Qaysi biri, akajon? 70 plus. Masalan, birinchi paket 28 ming, 155 million atrof. Mana bu variantimiz eng full paket, aka, 400 million. 400 million. 400 million. 90 pluslarimizni ikki xili bor. 1.6 ligi bor, 2 turbinaligi bo'ladi. Bular ham aksiyada. 436 millionga bunga yana aksiya qilganmiz, hozirgi kundagi narxi. Shunda price listimiz yo'qmi? Yana ham aksiya ketganda. Yana ham aksiya ketgan. Xo'p, bu hozir 1.6 ligimi?
Bu 1.6'lik aka. Bu 1.6'lik. Hop, lekin saloni akalar buniki ham boshqacha. Вообще. Boshqacha. 1.6 turbina motor, eng yirik Jetavr oilasidagi avtomobil. 7-10 ta rasxod qiladi. Komfort ideal ne? 2 turboliga endi surishi boshqacha kayf beradi, to'g'ri. Ha, bu endi akalar 2 turbina. Oke, bitta narsani ko'rsatinglik. 2 turboligida sifat yana ham baland, Michelin balonlar taqilgan. Michelin. Bilasiz, narxini bilgan bo'ladi. Qimmat balon. Ey, hisoblanadi. Bizda number 1 deydi. Shunaqa balon. Xo'p, akalar, bunisi endi asosan motorda farqa, aka. Motorda, aka. Balon sifatida ko'rasizlar. Shu. Boshqa joyda deyarli uncha farqi yo'q. Xullas, akalar, bemalol avtosalonga tashrif buyurib, aloqaga chiqsangiz, mana bu joyda zapchastlar, zapchast, servis, qo'shimcha aksessuarlar hammasi o'zimizda bor, aka. Salonda o'zida bitib ketaveradi, inshaalloh. Almarjon aka, ma'lumotlar o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshilikda ko'rishinglar, mana shu yerda bo'lamiz inshaalloh. Xolosa kelishadi, aka. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, musofir yurt yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz uchun bir yangilik. Endi musofir yurtda yurib ham o'z yaqinlaringizni, ota-onangiz, opa-singlingiz, aka-ukangiz yoki bo'lmasa sevgan insoningizni tug'ilgan kun yoki bo'lmasa qanaqadir bayramlar bilan tabriklamoqchi bo'lsangiz, ekranda chiqqan raqamga qo'ng'iroq qiling yoki bo'lmasa Telegramdan bog'lanishingiz mumkin. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyati bo'yicha dastlabki xizmatlarimiz bor. Uyingizgacha borib, chiroyli qilib, bitoris yigitlarimiz bilan tabriklab kelib, videoga olib, sizga jo'natib yuboramiz.